Bir gap. Avtomashina boshqarib ketayotganda o'zingizda charchoq his qildingizmi? Transport vositasini darhol chetroqqa to'xtatib, dam olish kerak bo'ladi. Bu eng yaxshi odat. Shunga odatlanmagan xorazmlik Lada Largus avtomashinasi haydovchisi 2021-yil 6-iyul kuni ertalab soat 5:00 Oqdaryo tumani hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lining 27-kilometrida haydovchisi buxorolik bo'lgan Mercedes rusumli yuk avtomashinasining orqa qismiga urib, to'qnashuv sodir qilgan. Natijada Lada Largus avtomashinasi yo'lovchilari 52 hamda 25 yoshli fuqarolar voqea joyida vafot etgan. Avtomashinada bo'lgan yana 2 kishi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Nima bo'ldi? Bir insonning xatosi tufayli 2 kishi bu yorug' olamni tark etdi. Qolgan ikkovining ham ahvoli og'ir. Samarqand viloyatining Oqdaryo tumanidan o'tuvchi Samarqand, Buxoro, Turkmanboshi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan avtomobil yo'lining 27-kilometrida o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Buxoro, Samarqand, Toshkent yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan Mercedes rusumli avtomashinasini orqa qismiga Xorazm Toshkent yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan Lada Largus rusumli transport vositasini kep urilish natijasida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Natijada Lada Largus transport vositasini ikkita yo'lovchisi voqea joyida vafot etgan, ikkita yo'lovchisi Oqdaryo tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Inson har vaqt o'lim bilan yuzlashadi. Bu bor gap. Ammo baribir o'zimizni asrashimiz kerak-ku. Farzandlar, oila, kelajak uchun. Transport vositasida uzoq yo'lga otlandingizmi? Yaxshilab uxlab oling. Agar yo'lovchi bo'lsangiz, haydovchi bilan suhbatlashib, uning harakatidan boxabar bo'lib turing. Bu yerda sizning ham taqdiringiz yotganini unutmang. Omon bo'ling.